Jigarlar hozirgi zamonga to'g'rilab she'r yozgandim. O'xshamagan bo'lsam bitta eshitinglarchi. Zamon o'zgardi deb aybladi inson. Aslida insonda qolmadi iymon. Tabiat o'z yo'li nuri bilan pok, inson xulqi esa bo'lmoqda xarob. Hayodan asar yo'q ko'chalarda or, zino botqog'iga botdi qanchalar. Halol chetda qolib harom bo'ldi yor, qalblarni qoraytirib makkor fitnalar. Yigitlar g'ururini sotdi nafs uchun, qizlar iffatidan kechmoqda bugun. Zinokor ko'paydi gumroh, nahotki qo'rqitmas Alloh bergan do'zax. Yer yuzi chidolmay chokki so'tdilar, gunohlar yukidan titrar bu zamin. Yaratgan Robbimiz sabr qilmoqda, tavba eshiklari ochiqdir hamon. Ey do'stim, nafsoniy uyqudan uyg'on, ezgulik va taqvo yo'lini axtar. Pokiza hayotga qaytsaydi inson, seni quchoq ochib kutar bu mahshar.